Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Vassalatu vassalamu ala ashrafil mursalin. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram azizlar. Siz azizlar bilan Payg'ambarimiz alayhi salatu vassalamning go'zal qizlari haqidagi suhbatlarimizni davom ettiramiz. Allohning marhamati bilan Rasulimiz alayhi salatu vassalamning ayollari Hadicha onamiz va u zot barakot va Hadicha onamiz orqali dunyoga kelgan 3 qizlarning hayotlarini o'rganib chiqdik. Zaynab onamiz, Ruqayya onamiz, Ummu Kulsum onamizning hayotlarini o'rgandik. Bugun esa siz azizlar bilan Fatima-i Zahro onamizning hayotini o'rganishni boshlaymiz. Muhtaram azizlar, Ummu Kulsum onamizning hayotini gapirdik. Ruqayya va Zaynab onalarimizni hayotlarini gapirganimizda ham Fatima onamizni hayotlarini gapirgandek darajada hayajon sezmadik. Ammo lekin Fatima onamizning hayotlarini gapirishlik azizlar shaxsan menga kamina xodimingizga yuksak mas'uliyat yuklaydi. Chunki qancha tarixchi ulamolar hammalari ham mana shunday deganlar. Fatima onamizning hayotini yoritishlikda yozadigan kitoblarda gapirayotgan mauizalarida ham Fatima onamiz haqida nihoyatda ehtiyot bo'lib gapirishardilar. Axir payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam Fatima mening bir bo'lagimdir. Uni xafa qilgan odam meni xafa qiladi deganlarda. Shuning uchun ham biz Fatima onamiz haqida gapirishlikka nihoyatda qiynalib bo'lsa-da jur'at qildik. Kamchiliklari bo'lsa Alloh o'zi kechirsin azizlar. Fazillarini ziyoda bo'lib siz azizlarga Fatima onamizning hayotlarini tanishtirib, u zotga bo'lgan muhabbatingizni ziyoda qilib, men ham Fatima onamizdek bo'laman degan fikrlarga, niyatlarga kelishiga ozgina bo'lsa ham opa-singillarimizga qalbiga kirgizishga musharraf bo'lgan bo'lsak, bu bizga Allohning bergan katta marhamati bo'ladi. Gaplashishlikdan, suhbatimizdan ko'zlangan maqsad ham o'zi asli mana shu azizlar. Nima uchun Fatima onamizning hayotini gapirish o'ta mas'uliyat talab qilishligini suhbatlarimizni asnosida siz azizlar bilib olasizlar. Fatima-i Zahro onamiz Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam va Hadicha onamizning kenja qizlari, 4-qizlaridir. Bu onamiz tug'ilganlarida Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam payg'ambar bo'lishlariga 5 yil qolgan edi. Ayni shu yili Ka'batullohni qayta ta'mir qilingan yil edi. Fayzlik bir yilda, Ka'ba qayta ta'mirlangan yilda Fatima onamiz dunyoga kelgan edilar. Go'zal ism Fatima deb qo'ydilar. Va mana shu qizlar azizlar ko'rinishida ham, xulqida ham juda ko'p holatlarda payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamga juda ham o'xshab ketardilar. Ehtimol shuning uchun ham sahobalar Fatima onamizga otasining qizi degan laqabni qo'ygan edilar. Ehtimol payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam bilan doim birga bo'lganliklari uchun ham mana shu laqabni olgan bo'lsalar kerak. Fatima onamiz boshqa opalariga nisbatan azizlar juda ko'p aziyatlarini o'z ko'zlari bilan ko'rganlar, bevosita ishtirok etganlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam kunlardan bir kuni xonadonlariga yugurib kirib, meni o'rab qo'yinglar deb ilk vahiyni olib kelib qaltirab yotib qolganlarida, Hadicha onamiz kelib ustilariga ko'rpa yopib o'raganlarida ham Fatima onamiz birga edilar. İlk vahiyni olib kirganda guvoh bo'lgan bu jajji Fatima onamiz 5 yoshidan payg'ambar xonadonining go'zal qizi bo'lib ulg'aydilar. Otasi so'nggi oxirgi payg'ambar Xotamul Anbiyo rahmatul lil alamin, onasi esa sahobiya, birinchi mu'mina, birinchi muslima bo'lib ularni ichida tarbiyalandilar. O'zlari 5 yosh edilar. Lekin mana shu 5 yoshlarida ham azizlar yoshi kattalardek fikr qiladigan o'ta ziyrak edilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam shuning uchun ham Fatima onamizga alohida e'tibor berardilar. Alloh azza va jalla payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamga odamlarga oshkora da'vat qilishlikka buyurdi va hamda Qur'oni Karimda o'zini, ahllarini, oilalarini, yaqinlarini ham mana shu din yo'liga chaqirishlikka, ularni do'zaxda o'tidan saqlashlikka amr qildi. Mana shundan keyin payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam Safo tepasiga chiqib, butun qabilani nomlarini aytib chaqirdilar. Ularga qarab, ey Bani Abdul Muttalib, ey Bani Fahr, ey Bani Luay, ey faloni deb ularni hammasini chaqirib, agar men sizlarga hozir mana shu tog'ning orqasida bir qancha otliqlar turibdi, ular hozir sizlarga yurish qiladi desam ishonasizmi dedilar. Ular albatta ishonamiz dedilar. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam Muhammad amin edilar. Biror marta ham yolg'on gapirmagan edilar.
Shuning uchun har qanday gapiga ular ishonardilar. Unday bo'lsa, men sizlarga azob kelmasdan turib, mana shunday azob kelib qolishligini ogohlantiraman dedi. Ya'ni o'zlarini payg'ambar bo'lganliklarini e'lon qildi. So'ngra alohida yana: "Ey Qurayshliklar, o'zingizni do'zax o'tidan saqlang" dedilar. "Ey Bani Ka'b jamoasi, o'zingizni do'zax o'tidan qutqaring" dedilar-da, orqasidan: "Ey Fatima, Muhammad sallallohu alayhi vasallamning qizi, o'zingni do'zax o'tidan qutqar. Allohga qasamki, men sizlardan Allohning biror narsasini qaytarishga molik emasman" dedilar. Bu gaplar bilan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ularni birortasini Allohning azobidan qutqara olmasliklari, har birlari o'zlarini tezroq iymonga kelib qutqarishliklari haqida chaqirdilar, da'vat qildilar. Va buni orasida 3 ta boshqa qizlari bo'lsa-da, Fatima onamizni alohida ta'kidlab o'tdilar. Bu esa payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning ushbu qizlariga qanchalik darajada mehribon ekanliklari va e'tiborlari qanchalik kuchli ekanligidan nishonadir. "Ey mening oilam" deb qo'ymasdan, balki alohida ta'kidlab, "Fatima, Muhammad alayhisolamning qizi, o'zingni do'zaxdan saqla" dedilar jajjigina qizlariga. Fatima onamiz go'daklik chog'idan islom deb atalmish dinni qabul qilib, qalbidan esa butun vujudiga joyladilar. Bundoq qilib aytsak, faqatgina islom va iymon ozuqasi bilan katta bo'ldilar. Tanovul qiladigan ozuqalari ham ma'naviyat bo'ldi, ma'rifat bo'ldi. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam doimo Fatima onamizga alohida ma'rifatni o'rgatdilar. Lekin o'zlari kichik bo'lishlariga qaramasdan, azizlar, hatto payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning barcha zahmatlariga nafaqatgina guvoh bo'ldi, ko'pchiligi o'zlari ham ishtirok etib qoldilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam nimaiki musibatga uchragan bo'lsalar, nimaiki imtihonga uchragan bo'lsalar, hamma imtihonlarda birga bo'ldilar. Hammasida yelkadosh bo'ldilar. Ayniqsa Rasulimiz alayhisolatu vasallamning bir kunga bo'lgan voqeasi Fatima onamizni butun umr qalbidan o'chmas iz qoldirdi. Kunlardan bir kuni Rasulimiz alayhisolatu vasallam Ka'batullohda sajda qilib turgan holatlarda edi. Uqba degan bir kofir kelib, bir bo'shangan tuyani eshini olib kelib, shunda sajda qilib turgan holatlarda boshiga kiydirib qo'ydi. Kalaka qilib kuldilar. Birortasi olishlikka qurbi yetmadi. Shu payt Fatima onamiz uyda edilar. Bir odam yugurib kelib Fatima onamizni tezda Ka'batullohga borishlikka chaqirdi. Otasini qutqarishlikka chaqirdi. Jajji qizlarini chaqirdi. Nega? Chunki Fatima onamizda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamda bor shijoat bor edi. Fatima onamiz yugurganlarcha keldilarda, otasini bu holatda ko'rib yig'lab yubordilar. Yig'laydi-da azizlar, yig'laydi-da, yuraklari eziladi-da. Hozir biz gapirayotib ko'zimizga yosh kelyapti. 14 asrdan keyin ham payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sha'niga biror kishi beodoblik qilsa qabul qila olmayapmiz. 14 asrdan keyin ham payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga falonchi kofir ozor bergan ekan desa unga la'nat bo'lsin deyapmiz. 14 asrdan keyin ham Rasulimiz alayhisolatu vasallam mana bu jangda yaralangan ekan desa, o'sha yaralangan a'zoyimiz og'riyapti. Ammo buni o'z ko'zi bilan ko'rishlikni tasavvur qiling-a. Rahmatan lil alamin bo'lgan zotni sajda qilgan holatida boshida tuyani eshi kiyiliq turgan holatda ko'rishlikni qanchalik og'ir ekanligini hammamiz qalbimiz bilan his qilamiz. Mana shu narsani go'dak bo'lib turgan Fatima onamiz ko'rdilar. Yugurib kelib boshlaridan ovordilar, tozaladilar, mahkam quchoqladilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam xafa bo'lma qizim. Bularni hammasiga Allohning o'zi kifoya qiladi. Xafa bo'lma dedilar, qizini yupatishga harakat qildilar. Fatima onamizga bu og'ir botdi. Chunki qiz uchun azizlar, otasini bunaqa holatda ko'rishlikdan og'ir musibat yo'q. Mana shu narsani Fatima onamiz tenma-teng ko'rdilar. Keyinchalik ham doimo yonlarida yurdilar. Nimaiki ozorlar bo'lsa eshitardilar, zulmlarni ko'rardilar, lekin hamma vaqt Fatima onamiz hammasiga sabr qilar va albatta Alloh azza va jallaga iymonlari mukammal bo'lib, bir kuni otasi bo'lgan Muhammad sallallohu alayhi va sallamga yuborilgan bu din butun olamlarga yoyilishini albatta qalbi bilan his qilardi. Ko'zida yoshlanib duolar qilardilar.